Mana Xo'jaobod tumanidagi karantin zonasi sharoitlari. Na bu yerda dush bor, tualet umumiy. Na sapsib yotadi, suv ham chiqmaydi. Mana baklashkalarda suv chiqib qo'yishgan. Bu yerda hamma norozi. Odamlarni boshlariga pitlar tushib ketdi, sochlarimiz yuvilmaganidan. Toshkentda ham teng bo'li 14 kun yotib kelganmiz. Hamma shubha ostida kelingan, hech kim koronavirus emas. Eng qizig'i bizni naqalarimizni javoblari chiqib bo'pti. Shu bizni banisaga yetib kelmayapti, bizni qo'limizga yetib kelmayapti. Analiz javoblarimiz. Soppa soqsilar deb telefon qilsak, shuna deyishdi. Tashavoradimadi hozir bitta ikkita bolalar. Nihoyatda to'yib ketdi. Toshkentda ham 14 kun karantinda turib kelganmiz. Vagonda kelganimiz tufayli bizni gumonda kasal bilan kelgansizlar deb gumonlanuvchi deb yana qaytadan ikkinchi marta karantinimiz. Bizda analiz olib ketganiga bugun 4-kun. Men o'zimni huquqimni talab qilyapman. Men kasal bo'lganda mashinada bitardim, kasal bo'lganda men qisib o'tiradim.